Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana yana bitta qoplama zakazimiz tayyor bo'ldi. Bu gilam nusxa, Turkiya gilam nusxasi. Qaymoq oq rangi. Sifati juda ham zo'r sifat, juda ham zo'r. Yumshoq ham mana puxavikka o'xshaydigan 3 metrlikdan 6 ta yakandas и 60 ga 65 kvadrat yostig'i. Bitta donasi 320 ming. Ko'rib turgan gilam nusxangiz. Astari ham toza. Sifati zo'r. Yostig'ini ham orqa oldi bir xil.